Sizlarga yengillik qilishdan charchamaydigan Sajam Store sizga ajoyib mahsulotni taklif qiladi. Bu taroni ko'rishim bilan xayolimdan, bilasizlarmi, nima o'tdi? Ko'chaga yoki bog'chaga ketishdan oldin qizimni vannaga olib borib, раковина da taroni yoki qo'limni yaxshilab suvlab, sochini tarashdan qutulishim. Siz ham shu tarodan bitta olib olsangiz, mayda sochlarni yotqizaman deb suv qidirib yurmaysiz. Chunki suvi ham o'zi bilan. Xohlagan joyingizda sochini tarab, chiroyli qilib qo'yaverasiz. Самое главное, sochini umuman yulmaydi. Shaxsan o'zimga va qizimga judayam yoqdi. Sizga ham maslahat beraman. Sajam Store oldin o'zida sinab, keyin sizga taklif qiladi. Va unutmang, hech kimda yo'q mahsulotlar Sajam Store'da doim topiladi. Xohlang donaga, xohlang sotishga olsangiz ham bo'ladi. Ha, aytgancha, Sajam Store'da sifat birinchi o'rinda, narx emas. Savol va buyurtmalar uchun direktga murojaat qilsanglar bo'ladi.